Alo. Alo, assalomu alaykum, pochcha. Alaykum assalom. Bitta savol bilan sizga telefon qilayotgan edim. Qanday savol? Ha, ruschani yaxshi bilasiz? Bilaman, bilaman. Xullas, pochcha, qaynona, qaynota qayerda bo'ladi? Shuni ayting ruschasini. Bir bo'playdi. Yozasanmi yo esingda qoladimi? Aha, aytavering, esimda qoladi. Ha, esingda qoladimi? Yoz. Ha, yoz debman. Eslab qol. V V ha, ochiq ochiq mozori. mozori. Shunda bu nima bo'ladi, pochcha? Ha, qaynona qaynotang qayerda degan ruschasiga xuddi shunday bo'ladi, ha. Ha, bo'pti, rahmat. Bo'pti. Qaynona. Ya haqiqatdan lekin qaynona qaynota nima bo'lar ekan ruschasiga? Bilganlar akalar yozib olinglar, iltimos.